Assalomu alaykum, hurmatli uchastkalarimizga UzAuto Trading Center'da avtokredit bo'yicha yangi aksiyani biz boshladik. Avtokredit bo'yicha любой avtomobilni xarid qiling, boshlang'ich to'lovi 30% dan 70% gacha. Aksiyada 100 kishi ishtirok etadi. Birinchi 20 taligiga 100 litrdan benzin qo'yib beriladi va 20 ta ishtirokchiga poliklar bepul beriladi. Shundan so'ng 20 ta ishtirokchi ham 100 ta ishtirokchiga o'xshab uchastka qiladi. Unga qo'yilgan narsalarimizda orqa tonirovka, razdrushenyasi, video registrator, poliklar, qimmat chexollar va Medicare pultlar sotga qilish uchun beriladi. Avtomobilni, yangi avtomobilni avtokredit qilib olmoqchi bo'lsalaringiz, UzAuto Trading Centerga tashrif buyurasizlar, faqatgina pasport kerak. Aksiyamiz boshlandi.